Это ж котродом, заправка хала, дакле я вас ищем. И что ты мне говоришь, что бренчардам бедным эти? Ko'rib turganingizdek, ikkala transport vositasiga ham jiddiy texnik ziyon yetgan. Nexia 2 rusumli avtomobil ichida bo'lgan yo'lovchi esa holatni shunday eslaydi. Shu tezam nazik bo'lsa 60 bo'lsa kerak, jar tezam bo'lmasa kerak. Endi men u yer qaraganim yo'q edi, men yo'lda ashirlash deb kelib turdim. Endi shunday o'zini nima ushlashimda o'zi urib bo'ldi mashina. Bir ozgina e'tiborsizlik oqibatida yuz bergan ushbu yo'l transport hodisasi haqida zudlik bilan navbatchilik qismiga xabar berildi va tezkor guruh tomonidan holatga oydinlik kiritildi. Soat 14:30 larda 4R154 Qo'qon Yaypan Isfara yo'lining 4-kilometrida Damas avtomashina haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ag'darilishi natijasida qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan Nexia avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir qiladi. To'qnashuv sodir natijasida Damas haydovchisi va uning yonida bo'lgan fuqaro kasalxonaga yotqiziladi. Shifokorlarimizning olib borgan barcha muolajalariga qaramasdan Damas avtomashinasida bo'lgan uning yo'lovchisi o'sha shifoxonada bevaqt olamdan ko'z yumyapti. Barchamizga yaxshi ma'lumki, yo'l tartibni yoqtiradi, beparvolikning yakunini esa o'zingiz ko'rdingiz. Samarqand tumanini larzaga solgan qotillik. Mast ota nega o'g'lini pichoq bilan urib o'ldirib qo'ydi? Bitta ichkilik sababi. Ichma, ichma desak, bizlar yomon bo'ldik hamma vaqt. Dushmanday ko'rdi bizlarni ichma deganimiz uchun. Ma'lum bo'lishicha ota mast holatda o'g'li Kamron bilan janjallashib qolgan. Menga gapirdi, yana ichyapsin dedi. Men aytdim, bir bakal pivo bilan nima bo'ladi dedim, ichganimni. Arqamdan kelib meni urib ketdi. Bugun o'z farzandining qotilligida ayblanayotgan ota o'g'li birinchi bo'lib unga qo'l ko'targanini aytmoqda. Ko'zim mana bir yorilgan edi, sinyaklar bor edi. Men u yerdan qochib chiqib ketdim tashqariga. Urmoqchi bo'ldi, men qo'ymadim. Ket dedim. Qima bu janjal oldi dedim. Turmadi. Barib ustimga kelaverdi. Men qo'limda pichoq edi. Pichoqni ko'rsatdim, o'ynatdim. To'xtamadi. Men chiqib yana qo'lidan qochib ketdim. Arqamdan yetib keldi qumli yonida. Bu narsalar bo'lgan 15 minutlar ichida bo'ldi. Qaytgan vaqtimda shunday pichoq kirib ketdi. Sud hujjatlarida aytilishicha ota o'sha kuni jigarbandini pichoqlaydi va qo'shnisiga qilmish haqida xabar berib, uni shifoxonaga olib borish kerakligini so'raydi. Qo'shnilar jon talvasasida yotgan Kamronni Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Samarqand filialiga yetkazadi, ammo ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramay, ko'p qon yo'qotgan yigit vafot etgan. Ota esa qo'shnisining do'koniga borib, yana bir piyola spirtli ichimlik ichayotgan vaqtida qo'lga olingan. Marhum o'g'lim rahmatlik qornimda 3 oylik bo'lgan vaqtidan buni boshlangan. Uni ichishi, meni kelib urishlari, ertalabgacha yurishlari. Ha, bugun yaxshi bo'ladi, itta yaxshi bo'ladi deb chidab kelganman. Men Turkiyada edim. O'g'limni uylantiraman deb ishlashga borgan edim. Bilet olgan edim, 20 kunim qolgan edi. 7-chi chistoda o'g'limni tug'ilgan kuni edi. Ertalab o'g'lim bilan gapirib, o'g'limni pozdravis qilganim. O'shandan keyin o'g'limni ko'rmadim. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand tuman sudida qo'lini o'z o'g'lining qoniga bo'yagan ota sud qilindi. Ota hamon o'zini oqlardi, ammo dalillar unga qarshi edi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topildi va shu modda bilan 8 yil ozodlikdan mahrum qilindi. Toshkentda 7-sinf o'quvchisi traker avtomobilini olib qochdi. 13 yoshli bola avtomobil boshqarishni qachon va kimdan o'rgangan? O'zimgina haydatardim. Hech kim yo'q joyda endi kuchlik sinalidan va qizg'adim. O'rnatilgan qonun va qoidalarga ko'ra fuqarolar 18 yoshdan keyin haydovchilik guvohnomasini olish huquqiga ega. Ota-onalar esa bolaning qiziqishlarini to'g'ri baholay olishlari zarur. Odatda bu yoshda bolalarga sport bilan shug'ullanish, turli to'garaklarga qatnashish foydadan xoli emas. Ammo bu voqeada bolaning avtomobil haydashga bo'lgan qiziqishi uning mashina o'g'irlab qochishiga sabab bo'ldi. Voqea 2021-yilning 2-noyabr kuni yuz bergan. Traker egasi ishdan qaytgach mashinasini odatdagidek joyida qoldiradi. Ammo avvalgilardan farqli o'laroq avtomobil eshigi bu
o'rgal ochiq qolgandi. Yarim tunda uydan chiqib ketgan 7-sinf o'quvchisi esa eshigi ochiq qolgan mashinaga o'tirib, start-stop tizimiga ega avtomobilni osongina o't oldirib minib ketadi. 4-5lar atrofida uyga keldik, bolalar bilan uyga kirib ketdik. Shu bilan chiqqanimiz yo'q. Kechqurun mashina bor edi. Ertalab 6:30 da o'g'lim turdi, maktabga ketadigan. Qarasam mashina yo'q. Kelib aytibdi, "Oy, mashinangiz qani?" Chiqib qarasam rostdan ham yo'q ekan. Keyin qo'shnimga tushdim, qo'shnim telefon qildilar 102-ga. Chilonzor tumanidan Trekker rusumli avtomobil olib qochib ketilganligi to'g'risida ushlash rejasi amalga kiritildi. Ertalab 7:10 da soat 9:30 da Qatortol ko'chasida xizmat oborayotganimizda ushbu avtomobil harakatlanib kelayotganini ko'rib qoldik. To'xtatdik, haydovchi to'xtamasdan qarama-qarshi chiqib harakatlandi. Avtomobilni ketidan yurib, siqib to'xtatib oldik. Ko'rilgan chora natijalarida avtomobil kechqurun 1:30 da Chilonzor tumanidan qochib ketilgan. 13 yoshli bola tomonidan qochib ketilgan. Qanaqa mashinani kim o'rgatdi bu mashina haydash? Qarang, ko'p sizni tengdoshlaringiz bilmaydi hali rul ushlamagan, to'g'rimi? Qanaqa mashinani boshqardingiz? O'rtog'im o'rgatgan. Qaysi o'rtog'ingiz o'rgatgan? Ismi kim? Aziz. Aziz, necha soatdan beri haydaysiz? 8 soatlardan beri. Qanaqa boshdingiz? Eshik ochiq ekan. Eshik ochiq ekanmi? Qayerda bu mashinani ko'rib qoldingiz eshik ochiqligini? U uy yashash joyingiz qayerda? O'rtog'imga ketotdim. Keyin mashina, shuna mashina qaradim. Ochiq ekan. Keyin haydab ketdim. Katta qo rahmat ichki ishlarga. 2 soatga yetmay top berishdi. Hech ham kutmagan edim unaqani rosti. Baraka topishsin. Avtomobil topilib o'z egasiga qaytarildi. Bir qarashda hammasi ko'ngildagidek. Bola ham ota-onasi bag'riga qaytdi. Ammo shu kuni avtomobil boshqarib ketayotgan bolakay boshqa bir insonni urib yuborgandacha yoki o'zi yo'l transport hodisasi oqibatida tan jarohati olganidacha bunday holatda kim javobgar bo'lardi? Sodir etilgan voqea yuzasidan bolakay tahsil olayotgan maktabda jamoatchilik muhokamasi o'tkazildi. Unda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari, mahalla faollari, bolaning ota-onasi va jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Xalqimizda bola shirin, odobi undan ham shirin deb bejiz aytilmagan. Bo'lib o'tgan voqea ayrim ota-onalar uchun maktab vazifasini o'tagan bo'lsa ajab emas. Darvoqe, jinoyatga sharoit yaratib, o'z avtomobillari eshigini ochiq qoldirib ketadigan haydovchilar ham xulosa chiqaradilar degan umiddamiz. Eslatib o'tamiz, mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasiga binoan bolaning voyaga yetmaganligi hisobga olinib, uning ota-onasi tegishli tartibda javobgarlikka tortildi. Abdumajid ota 30 yildirki uchi tumanidagi Qo'riboshi mahallasida yashab keladi. Otaxon biz bilan suhbatda mahallada bir necha yillar davomida to'planib qolgan muammolar mana bugunga kelib hal etilayotganini aytmoqda. Yo'llar shag'allanib, ichimlik suvi tarmog'i tortilishi, eng asosiysi esa o'tgan yillarda kunda kunora uchib turuvchi elektr energiyasi yaxshilanishi mahalla aholisi uchun quvonarli bo'ldi. Mahallamizda yaxshi o'zgarishlar bo'libdi. Ichimlik suvi tortildi va kuzdan bo'lsa mana elektrlar yaxshilanibdi. Yangi transformator o'rnatildi. Mana ilgari o'sha yerda doim, endi mana xudo xolasa o'shmaydigan bo'ldi. Oldin yaqin 40 yil, 50 yildan bo'z bo'lmagan ishlar bo'libdi, mana yaxshi bo'libdi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan vodiy viloyatlariga o'tkazilgan press-turda jurnalist va blogerlar mana shu mahallada olib borilayotgan ishlar bilan ham tanishdilar. Mahallada 400 kV quvvatga ega bo'lgan yangi transformator punkti va 115 ta tayanchlar o'rnatildi. 408 km masofaga yangi sik kabellari tortildi. Kuz qish mavsumida ushbu hududda juda ham uchishlar ko'p bo'lgan oldin. Tayanchlar eskirib, elektrda sifat darajasi yo'q bo'lgan. Shularni hammasini hisobga olgan holatda zamonaviy yangi hozirgi talabga mos ravishda transformator punkti hamda tarmoqlar ishga tushirish jarayoni oxirlab qolyapti. Uchi tumanida 44 ming aholi istiqomat qilib keladi. 2021 yil davomida tumanda 56 ta mahallalarning barchasida mahallabay va murojaatlar asosida tashkil etilgan ishlar natijasida 28 ta havo tarmog'i hamda 23 ta transformator o'rnatib ishga tushirish rejalashtirilgan. Ushbu rejaga asosan hozirgi kunda 20 ta transformator hamda 60 km ziyod tarmoq tortib aholiga sifatli elektr yetkazish ta'minlandi. Aholida oldin o'sha transformatorlar eski, ma'nan eskirgan, tarmoqlarimizda simyog'ochlar yog'ochlar eskirgan, ma'nan ham xavf tug'diradigan darajada bo'lib qolgandi. Ommaviy axborot vositalari xodimlari shu kuni tuman elektr ta'minot korxonasida ishchi xodimlar uchun yaratilgan sharoitlar va bugunda tizimda joriy etilgan zamonaviy texnikalar bilan ham tanishdilar. Mash transformatorimiz 79 ta iste'molchi ulangan bo'lib, 79 iste'molchidan 78 iste'molchimiz bir fazali,
bitti istimolçumuz 3 fazeli hesap 3 fazeli hesabıyıç arkalı elektriğimiz var verildi. Şu günü prestur doyrasında iştirakçılar bütün mamlakatımız miqyosida devam etiyotken daraxt ekish bo'yicha dolzarb 40 kunlik loyihasi doirasida korxona hovlisiga mevali va manzarali daraxtlar ekishda ishtirok etdilar. Bugun Abdumajid ota kabi yurtdoshlarimiz yashayotgan qishloq va mahallalarni sifatli va uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida bosqichma-bosqich islohotlar amalga oshirilmoqda ekan. Albatta, bunday ishlar uzluksiz davom etadi. Umida Qo'shoqova Husniddin Hamidov, Zamon informatsion dasturi uchun Namangandan.